Aziz kuzatuvchilar, Moskvadan O'zbekistonga reysga qo'yilgan bugungi avtobusimiz salonda turibmiz, vatandoshlar. Ko'rib turganlaringiz, transportimiz ichki holatlari pokiza, gilamlar yozib qo'yganmiz, poyabzallarimizni yechib chiqib joylashamiz, azizlar. Har bir yo'lovchini tepasida alohida зарядник lar qo'yilgan. Oldida, orqada ikkita monitor qo'yilgan. Сиденья larning oralari keng. Ma'lum miqdorda yotadi. Charchamasdan, qiynalmasdan uzoq yo'lga safar qilish mumkin. Aka, yaxshi ketyapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi joylashib oldingizmi, aka? Ha, rahmat. Siz bo'yingiz novcharoq ekan, mana o'tirganingizda qisilib qolmayapsizmi? Yo'q, rahmat. Bemalol joylashdingizmi, aka? Oq yo'l yaxshi yetib oling. Mana akamiz зарядник lari ishlab turibdi. Reyslarimiz Sankt-Peterburg, Moskva shaharlaridan O'zbekistonga to'g'ridan to'g'ri прямой reyslar amalga oshiriladi, azizlar. Ketmoqchi bo'lganlarga ishonchli kontaktlar qoldirib qo'yamiz. Hozir avtobusimiz bagajlarini ham, tashqarilarini ham qisqachagina обзор qilib beramiz. Mana yo'lovchilarimiz hozir narsalarni joylashgan. Bu yerda ruchkalar qo'yiladigan joylar bor. Ko'rib turganlaringdek, mana har bir yo'lovchiga shunaqangi sumkadan ikkitadan bepul, bagajimiz keng. Passajirimizni mana skuterlari butunligicha shunday bagajga kirib ketyapti, azizlar. Ketmoqchi bo'lganlarga kontaktlar qoldirib qo'ydik. Keyingi reysimizga ham avtobusimiz tayyor. Bugun Xudo xohlasa ikkita avtobusimiz отправка bo'ladi, vatandoshlar. Kanalga подписка bo'lmaganlar обязательно подписаться bo'lib qo'yinglar, bizni kuzatib boringlar. Kunlik chiqa turgan har kungi reyslarimizni qo'yib boramiz.